Mix Avto kanalida mana bunaqa rekord narxga Nissan Maxima hech qaysi kanalda bo'lmagan, даже Mix Avto kanalida ham bo'lmagan. Mix Avto kanalida rekordni biza qo'yamiz, rekordni davom etkazadigan odam bo'ladigan bo'lsa, bossin. Biz holatlari ham yaxshi holatda ekan. Nissan Maximamizni sizlar uchun juda ham zo'r narxga beramiz. Bu Nissan Maximamizni xarajatlari, ozgincha xarajatlari bor, minimal 200 dollarlik xarajatlari bor. Motorlari yaqinda remontdan chiqqan ekan, mashinamiz на ходу. Mashinamizni salonlari ham yaxshi holatda ekan. Avtomat коробка, ko'rasizlar, holati yaxshi. Bu Nissan Maximamizni sizlar uchun rekord narxga Jiguli izlab yurgan akalarga tashlab qo'yasizlar. Nissan Maximali bo'lib qoladi Jigulini puliga. Bu Nissan Maximamizni plusi gazlariga hujjatlari bor. Mashinamiz 2 объем da, motor, коробка, ходовой lari ideal holatda, motor обкатка degan просто так. Mashinani oladigan narxi. Narxi 1750 dollarga Nissan Maxima.